Assalomu alaykum, dunyo oshxonasi kanaliga xush kelibsizlar. Bu videoda sizlarga juda ham mazali, achchiqqina, ichlari suvli bo'lib chiqadigan dungonski somsa tayyorlanishini ko'rsatib beraman. Shu o'rinda eslatib o'tmoqchiman. Agar dunyo oshxonasi kanaliga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, yangidan yangi qiziqarli videolardan xabardor bo'lish uchun obuna bo'lishni va do'stlaringizga ham ulashishni unutmanglar. Somsamizni tayyorlash uchun bitta tuxumdan birinchi bir osh qoshiq ajratib olamiz ustiga surish uchun. Endi 200 gram smetanaga bitta tuxumimizni solamiz. 1 choy qoshiq tuz. Biroz changi soda qoshiqchani uchida. Aralashtiramiz. Endi margarinimizni qirg'ichdan o'tkazamiz. 100 gram margarin ishlatdim. Mana shu margarin qattiq bo'lishi kerak. Xona haroratida erigan, yumshoq bo'lishi kerak emas. Agar yumshoq bo'lsa, retseptdagidan ko'proq un ishlatiladi va xamir qattiq bo'lib qoladi. Somsamiz ko'ngildagidek yumshoq bo'lib chiqmaydi. Smetanani massani ham solib, xamir qorib olamiz. Xamirni ikkiga bo'lib, yarim soat tindiramiz. Ichidagi qiymasini tayyorlash uchun qiyma, qirg'ichdan chiqarilgan piyoz, tabga ko'ra tuz va ziravorlarni solib aralashtiramiz. Endi dungonski balg'arini ikkiga bo'lib, ichini tozalab, bir soat suvga qo'yamiz. Agar mana shu joyda bir narsani aytaman, bir soatga qo'ysanglar, achchiq yaxshi chiqib ketmaydi, achchiqqina bo'ladi. Achchig'ini yoqtirmaydiganlar bo'lsa, 7-8 soat davomida suvga qo'yib, orada 5-6 marotaba suvni aralashtirib turishinglar kerak. Shunda achchig'i ancha-muncha chiqib ketib, birozgina qoladi. Endi mana bu videoda man ikki xil nima ishlatyapman. Yarimiga shu dungonski qalampir ishlatdim, yarimiga turklarni sivri biberini ishlatdim. Sivri biber deyishadi turklar. O'zbekistonda lekin bilmadim, ko'rmaganman. Achchig'i yo'q, uzunchoq bo'ladi. Shunaqa mayinroq bo'ladi. Mana shu sivri biberdan tayyorladim. Endi buni ustiga tuxum va biroz birosh qoshiq qatig'ini aralashtirib turib surtib olamiz. Qizib turgan duxovkada 200 darajada 30 yoki 40 daqiqa pishirib olamiz. Endi hammani gazi har xil, hamma o'zini gazini tilini o'zi yaxshi tushunadi. Somsalarimiz ham tayyor bo'ldi. Juda ham mazali bo'ladi. O'ziga yarasha mazasi ham boshqacharoq. Menga masalan juda ham yoqdi. Inshaalloh sizlarga ham ma'zur keladi deb o'ylayman. Videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi videolarda g'oyibona ko'rishgunga qadar Allohga omonat bo'linglar.